Yo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Shohjahon HD va Alijon Next bo'lamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta kanalga obuna va videoga like bosib qo'ying. Biza bugun 101 kun raft, ya'ni kemada 101 kun o'yinini o'ynaymiz. Alijon bilan tanishib olishlaring mumkin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum obunachilar. Bugun biza 101 kun o'yinni kemada xullas bitta joyga tushib qo'yamiz. Biza kemaga orol. Videoni oldinroq qo'shmoqchi edik, lekin video o'chib qolibdi nimagadir, muammo bo'lib. E'tibor qilmaysizlar do'stlar, 6-kunga o'tib ketdi. O'zi uncha ko'p Muammo o'tmadi. bizada emas, hech kim Wi-Fi'imiz nimagadir nimadir bo'lib qolib, Robloxdan otyordi, chunki Wi-Fi'imiz o'chib qoldi. Nimagadir bu. Xullas, biza uncha ancha-muncha narsa qilib qo'yganimiz yo'q. Bittagina o'zi Tarvuzlar. totem oldik. Hozir Qarasan olib ketaverasan-da, men hozir. Bo'ldi, sen kemani haydaverman, daraxtlarni olib ketaveraman. Do'stlar, videoni shu joyiga albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bitta obuna so'rading. Ha, nima qilibdi obunachilar? Biz shuncha mehnat qilyapmiz, endi mehnatimizga yarasha endi obuna bilan like bosishsin-da. Ya. Ha, shuncha mehnat qilyapmiz-da. Gapi. Ha, bo'ldi. Obuna bo'lib like bosinglar. Obuna bo'lib like bosinglar. Go do'stlar, mana. Tak, odamlar bilan narsa qilib qo'yamiz. Olovni tut qilib qo'yish kerak, lekin u yaxshi qorli zonaga keldik. Qorli zona bizning eng yaxshi ko'rganimiz, chunki 3 ta sardina tutib bersa, sandiq beradi. Ayiqda asabiga o'ynama. Ayiqni san asabiga o'ynashing mumkin. Mana o'yling ana. Meni ham ushlolli, meni ham ushlolli, meni ushlolli. Voy voy voy, qoch, qochmaganini qarada, qoch. Iflos kalta kesak billa. Iflos meni ham ushlolli, qoch. Buni kirolmay. 3 ta sardina ekan. Yo'q, 3 ta sardina topib tashlaymiz, baliq tutamizda. Baliq lekin yomon ko'p vaqt oladi, yo. Men iflos kalta kesak yomon ushlab, yomon vaqt cho'zdi-da men. Kalta kesak. Tun bo'ldi, tak, go do'stlar. Ayiq yo'q ekan. Baliq tutamiz, go. Tak, 10x ga qo'yamiz videoni. Tutilmayapti-ki hali ham. Nima bu? Jonga tegdi-ku. Davay tutilsan. Menga taxta. O, sardina, bittada sardina ko'ryapsan, bitta. Mana bachchani qaranglar-da, endi mana ularni yetaklab kelganini. Po'king ko'pda zanir yetalab yuradi. Ha, yetaklab kelgan u, baliq tutib o'tirib o'zi keldi. Ana o'ldiryapman. Bo'ldi, o'zim o'llik. Ana shundayda orqangdan bir dumla yetalab kelasan-da. Ana baliq tutib o'tiruvdim, o'zi onasini otdi. Ne ko'ramiz, davay, go baliq. Nima baqotildi harom. Nima bu endi? Tak, tutamiz, baliq. O, ana menga ham. O, menga ham tushdi. Bo'ldi, menga ham tushdi, men. Tushdi, go, olamiz. Hozir mana sardinani ola olay, mana tashlab. Balig'im ketib qoladi hozir. Hozir balig'im ketib qoladi. Ot yetiz, yur sandiq ochamiz. Ketdik og'a. Ali Jon Nek. Sen ovozing yaxshi eshitilmayapti mikrofonga menga. Bir. Baqirib gapir. Ha. Sandiqni ochamiz. Menimcha nima tushar ekan? Yo'q, menga pisal tushdi. O, bolta, ice bolta tushdi. Menga bolta zo'r bo'ldi. Pistolet normalni. Ash pistolet. Urgan olasan-da. Qara, bolta tushdi menga. Qars uraman. Ketdik. Pistoleting zo'rku. Kallamdan ham katta pistolet ushlagan. Anani ham o'ldirib ketamiz, ha. Men otaman, qara. Qoch, o'lib qolasan. Otaman. O'lib qolasan hozir. Ulaman. Shoh. To'xta, mana bitta urgan senga yopishadi. Menga yopishadi, men o'lay, ha. Bo'ldi. Jonni o'lay chiqadi. Yo'qotdim. Ha, jonni o'zim yo'qotib edim-da. Mayli. Ma. Temada. Qorning ochmi? Ya. Ya. Go do'stlar. Hozir baliq tutamiz. Kod baliq. Let's go. Go. Dak, baliq. Baqirma. Baqiraman. Qo'shiq aytib aytsa o'shanga mos gif qo'yamiz. Ana kichik o'ynagandan, ha. Men ketaman. Ketaver. Hazillashma onangga. Bilaman, kema zanglamagan. Mana baliq tutay, qorning och ekan sani. Tarvuz yedim. Tarvuz menga qoldirmagan bo'lsang qarada. 2 ta bor. 15 ta, o'h, yaxshi. Go, ketdik, do'stlar. Bo'ldi, farqi yo'q, ketdik. 3 ta tarvuz bor ekan hech bo'lmasa, do'stlar, mana buni salgina. 3 ta qoldi. Hozir. Salgina insofi bor ekan, insofini bo'ri yegirdi. Toza kechalari bo'lmadi deya. Agar. Так, do'stlar, yaxshi qo'shiq aytar ekan bu toza kechalar deb. Hozir men bir baliq tutishga urinib ham ko'rmay ekan, ko'rmayman. Hujum kelmoqda. Qayerdan hujum kelmoqda? Hujum qanaqasiga hujum kelishi mumkin? Yo'q, ki, nima yozish hujum kelyapti. Hali bu yerga kirmaylik. Agar hozircha kirib kelaylik, kema narsa bo'ldi. Qiyinda va kerak emassa. Bo'ldi. Hozircha kiraylik. Men tinchgina qaytaveray. Kelyapti mana. Ya. Hozircha kiraylik. Kiraverman, tinchgina talpasiz o'ttiray. Isini manaqa o'ttiraman. Cho'baqga yordam. Men narsa uraman, o'zing harakat qil, yeyolmaysanmi birov. Mayli, pisatma. Men kaltagiga iflos. Iflos kalta kesak. Bo'ldi, 32 minut qoldi. Kel, iltimos, o'laman hozir. Yo'q. O'lib ketma. Men tinchgina o'ttiraman shu yoqqa. Yo'q, hozircha kiraylik, hech. Yo'q, men nima qilaman? To'ng'iz yetalab kelganingni qarada o'zingni. Xuddi bir go'shtini yesang mana uni. Men to'ng'iz yetalab. Hali ham pistoletim bor ekan. Meniki ham bor. Ha, seniki. Menga berding-ku, o'zingnikini. Men ana qor pistolet bor ekan. Bular men haydaveraman, obunachilar. Yer g'ordacha kiraylik. O'zing kir, men aylanib borib olaman buni hozir. Mana qaroqchilar kiymasini bir kirishimiz kerak-da, obunachilar. Kuchaylik. Sandiq bor, sandiq bor. Kiramiz albatta. Qaysiga? Ana kuchay, men qaroqchilar kiymasi. O'lib ketasan. O'lmayman. Qara, ichiga qancha odam bor. Men bir kun buni bir o'zim o'ldirganman hammasini. Hammasi bir o'zim o'ldirganman. Faqat anolar bilan, miltiq bilan. Qochib necha minut, necha kunga o'ldirganman, arang qochib faqat. Lekin zata o'ldirganman, ichiga kirganman. Ichiga borki, ikkita uchta taxtadan boshqa hech narsa yo'q. Ishonaveringlar obunachilar, baq kerak emas, kirish umuman kerak emas. Kerak emas, men ham obunachilar kerak emas. Tak, do'stlar, mana bu ana bo'lib turibdi o'zi. Tak, ketdik. Yur. Mana uni qaranglar-da endi kirib ketganini. Men bag'ragilarni o'ldirib bo'ldim. Ana tepasiga bor. Yur, boshla. O'zing boshla, mayli, men bolta bilan solaman. Yo'q. Kiraman sen, muzlat. Muzlat. O'tmayapti. Muzlat. O'lab hozir. O'lasan. O'lasan, qoch. O'lasan hozir, o'lasan. O'ldi bala. O'lingina. O'ldi bala. O'ldi bala. Da. Shu o'lasan. O'lasan. Qoch. Ye. Ketdim mana, o'lasan hozir. O'l ana, o'l. Qaranglar, boshlab qo'yib ketishdi, qaranglar endi. Nima qilay, jonim kam qoldi, tarvuz yeyolay. Tarvuz yeguncha ano nima edi ano? Boki baliqni tutib ye. Baliq tutib yeyish kerak. Tak, obunachilar, juda ham kulgili gapirdim. Kulinglar, iltimos, kulinglar. Ya. Kulinglar deyapman, men juda zo'r gapirdim. Tak, olingan mayoq ko'rinyapti. Gov mana shu mayoq chekiraylik. Keyin o'zi 3 ta sandiq bo'ladi. 3 ta sandiq bo'ladi, 3 ta. 4 ta. Naqd 3 ta sandiq bo'ladi. O'lib ketasan. O'lib ketmayman. Ashaqa o'lamang kutyapsan. O'lib ket. Ashaqa o'shansan o'lamang kutyapti. Ashaqa o'lib chiqasan shu. Gapingga desizlar qilasan bratishga? Ha, qilaman. Kommentariyaga Alijon desizlar qilolmaydigan gapi ana deb yozib qoldirasizlar agar shaqqa o'lmasam. Agar o'lsam, agar o'lsam, sizlar shoq bot deb kommentariya yozasizlar. Bo'ldi, davay. Har o'lasan, shaqsam o'liming kutyapti. Men taxmin qilaman. Taxmining. O'ldi mana o'zi. Sovuq taxminda bu. Men bolta bilan urib, anosan nima edi? Muzlatib taylayman. Tak, sandiqni ochamiz. Ichidan esa flintlock chiqdi. Flintlock ikkitayi olamiz. Haliga bilmaymiz. Chunki hali ishlatishni bilmayman. Men ketdim, qaytdim. Ya, qayt. Qayt sandiqni keyin ochasiz. Bir men ocha olay, keyin qaytaman. Ha, onang magir Не то narsa beradi, faqat bir bot narsalar beradi. Так, yaxshi, teleport bo'lib qoldim. Olovni leveli ham kam qolibdi, ham ko'tarishimiz kerak. Day, ur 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 ur. Ali qayergasan? Manaqa kelgin, uka, manaqa kel, og'a. Boraman, boraman, boraman. Братишка, uka, ani брат nimadir? Baxtga. Boraman. Nimadir? Так. Boraman ikkita sandiqqa. Tezlash, tezlash. Man keldim. Kiyma kite. Kiyimni qara, o'zimdan katta kiyib kiygan. Ko'rasizlarmi? Kiyimini qaranglar. Давай. Gusla, gusla, guslat, gusla, gusla. Yaxshi, gusla. Так, mana bir ikkita sandig'im qoldi ochilmagan. O'shani ochib ketamiz. Orqadan 8 tuyoq va uning va jonim ketdi. Va qoch, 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 qoch. Ichkariga kirib ketdi, ichkariga kirib ketdi, kirib ketdi. Xudoga shukr. Va bilan mana kelyapti. Ular, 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 qoch, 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 qoch. Mingga qo'yib qochaman, do'stlar. Mingga qo'yib orqadan yana kelyapti. Qoch, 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 qoch. Nima nima? Nima nima? Obunachilar bot. Sovuq niyatda, do'stlar, mana sovuq niyatda. Kommentariyada shoh bot deb yozinglar, hozir qutqaraman. Bandachim bor. Qutqarasan anda kerak. Do'stlar, bu videoning ikkinchi qismi ham bo'ladi. Like, подписка, rahmat.